Homiladorlik davrida agar sizda toksoplazmoz, listerioz, salmonelloz bo'lishini xohlamasangiz, ushbu tavsiyalarimizga rioya qiling. Birinchi navbatda siz sevib iste'mol qiladigan sushini yeyishni to'xtating va albatta uyingizdagi shiringina, momiqqina mushukchadan uzoqroq turing. Bundan tashqari nonushtaga sosiska, kolbasa, chala pishirilgan tuxum iste'molini ham to'xtating. Taomnomangizdan tartar, tiramisu hamda сельдь под шубой ni ham chetlating. Bu mahsulotlaridan agar siz toksoplazmoz yuqtirib olsangiz, homiladorligingizda turli xil asoratlar kelib chiqishi mumkin. Jumladan, suv ketish holatlari va erta tug'ruqlar, turli nuqsonlar hamda homila nobud bo'lish holatlarigacha asoratlar kelishi mumkin. Tug'ruqdan keyin yeyolmayman, hozir yeb qolishim kerak desanglar, xato qilasizlar. Aynan homiladorlik davrida ovqat ratsioniga va ushbu mahsulotlarga e'tiborli bo'linglar.